Alaykum, YouTube kanalimiz a'zolari. Bugungi sanamiz, mana, ko'rsatib qo'yamiz. 27 noyabr sanasida Qirg'izistonga Sweet Ariana, mana, gilosimizdan, mana, 700 dona свежий holatda ko'chirib jo'natib beryapmiz. Mana, hurmatli kuzatuvchilar, shu yerdan, mana shu поля mizdan свежий holatda ko'chirib berdik. Bu salafanga o'rab qo'yganimiz ikkinchi sort. Mana bunaqa maydalarini ajratib, сортировка qilib berdik. Hurmatli kuzatuvchilar, mana, ko'chat ko'chirish, ko'chat sotishlar boshlangan. Mana bu поля miz. Mana bu yerda olmalarimiz, shaftoli. Mana bu yerda assortiment ko'chatlar bor. Nomerlarimizni yozib qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Mana bu yerda, mana, слива Black Diamond degan слива larimiz va yana bu tomonda Giant Red, Giant Red giloslarimiz. Assortiment ko'chatlar sotuvga tayyor, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Videomizga layk bosib, подписка bo'lib, bizga obuna bo'linglar. Ko'chat ko'chirib shu sotayotgan holatlarimizni ham videolarini qo'yamiz.